Xo'p, biz siz bilan 26-masalaga kelib to'xtagan ekanmiz. Boshlaymiz. 26-masala. Har bittasini nazariyasini yaxshilab tushunib olaveramiz. 26-masalaga muntazam uchburchak haqida gap ketgan. Muntazam uchburchak. Muntazam degani hamma tomon teng degani, to'g'rimi? Hamma tomon teng bo'lsa muntazam uchburchak yoki teng tomonli uchburchak bo'ladi. O'sha teng tomonli uchburchakda balandligi bor ekan. 12. Uchburchakning yuzasini so'rayapti. Ikki xil yo'nalishda ketsangiz bo'ladi. Xohlasangiz, muntazam uchburchakda men o'tgan safar formulasini yozib berdim, agar kimdir esiga bo'lsa. A kvadratida 3, 2 mi 4 mi? 4, to'ppa-to'g'ri. Mana shu muntazam uchun faqat. Tayyor formula. Xo'p, bizga nima kerak? Tomon kerak. Bitta tomon bo'lsa bo'ldi. Qarang, xohlasangiz Pifagor teoremasi qilasiz. Misol uchun mana bu A bo'ladi, muntazam bo'lgandan keyin mana nima bo'ladi? 2A bo'lib qoladi. A ni kvadratda 12 ni kvadratda 4A kvadratga tenglashtirib A ni topib olishingiz mumkin. Xohlasangiz. Xohlasangiz necha gradusda? Yo'q, 60 gradus. Nima uchun? Chunki har bitta burchak bir xil bo'lishi kerak edi. 180 gradus bo'layotgan bo'lsa, har bitta burchak 60 gradus bo'ladi. Bitta sinusni qo'llayverasiz, A tomon kelib chiqadi. Nima qilamiz? Sinusni qo'llaymiz, to'g'ri. Mana bu A tomon bo'lsa, eng qulaysi shuda. Sinus 60 gradus teng qarshisidagi balandlik yoki vaqtinchalik biz uchun katet vazifasini bajaruvchi 12 ni bo'lamiz nimaga? Vaqtinchalik gipotenuza A ga. Sinus 60 gradusga qiymat 3 taqsim 2 teng 12 taqsim A bo'ladi. Bu yoqqa endi ko'paytma. A izosti 3 teng bo'ladi 24 ga. A ni qiymati o'sha bu yerda yozgan ekanman. 24 taqsim izosti 3. Ha, buni ikkala tomonni izosti 3 ko'paytirsangiz 24 izosti 3 taqsim 3 paydo bo'ladi, to'g'rimi? Keyin qisqarib ketish natijasi 8 izosti 3 bo'ladi. Demak, bu A ni qiymati mana shu raqam, mana shu sonni 8 izosti 3 ni olib kelib mana bu yerga qo'ysangiz bo'ldi. Kvadratga oshirasiz, keyin qisqarsa qisqartirasiz. Tushunarli? Bu yo'q oddiy arifmetika bo'lib qoladi. 27-misol. 27-misol. 27-misolda ham muntazam uchburchak. Menimcha bugun faqat xususiy holatlar ko'ramizmi? Bitta tomonini 5x - 6 holatida 3x qo'shilgan 4 holatda berilgan ikkinchi tomonni. Lekin aslida hammasi teng. Chunki muntazam bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Hamma tomon teng bo'ladi, to'g'rimi? Muntazam uchburchagimizda hamma tomon tengligidan inobatga olib, nima qilishimiz kerak? Tenglashtirishimiz kerak. Chunki ikkalasi ham teng deb aytib bo'ldik. 5x - 6 teng deymiz, 3x qo'shilgan 4 ga. Bundan nima qilamiz? Osongina x topib olasiz. Xullas x topasiz. X topgandan keyin yuza so'ralganmi? Ha, yuza so'ralgan. Yuzasini topish uchun mana bu yoqda chiqqan x ni bu yoqqa qo'ymaysiz lekin. Nima qilish kerak? Ha, misol uchun x ni qiymati necha chiqdi? 5. 5 chiqqan bo'lsa, mana bu yoqqa borib qo'ysangiz 15, 15 ga 4 qo'ysangiz, demak 19 ekan. Demak, mana bu joyda 19 kelar ekanda. 19 ni kvadrati 3 taqsim 4 bo'lar ekan. 19 kvadrati 361 edimi? Shu bo'ldi. Eslab qoldingizlar, demak ikkalasini nima qilish kerak ekan? Tenglashtira olish kerak ekan. Ko'p ham bu masala uchun joy ajratmaylik. Faqat tomonni topish uchun olib borib x ni o'rniga qo'ya olish ham kerak bo'ladi. 28-masala. 28-masalaga muntazam uchburchak AB tomoni 4 ga teng deyapti. Uchburchak yuzasini toping deyapti. To'g'ridan-to'g'ri mana shu 4 ni nima qilasiz? O'sha masalaga qo'yaverasiz. 4 qo'yasiz, 4 kvadrati qisqarsa qisqardi. Keyin ketdi, xo'p. 29-masala. Teng tomonli uchburchakda yuzasi berilgan endi. Teskari masala. Teng tomonli uchburchakda yuzasi berilgan. Yuzasi S 25 izosti 3 ga teng ekan. Perimetrini so'rayapti. Perimetrini so'rayapti. Perimetr uchun bizga nima kerak bo'ladi?
tomon kerak bo'ladi. Chunki perimetr degani tomonlarini yig'indisi degani, to'g'rimi? Bizga nechta tomon bor? 3 ta va uchalasi ham bir xil. To'g'rimi? Demak, mana bu yuzani formulasi bor. Bu yerda yuza formulasini yozib qo'yganman. Aynan muntazam uchburchaknikini. Demak, biz nima qilamiz? A kvadrat izosi 3 taqsim 4 ta mana bu s o'rniga qo'yib ketaman. Chunki s bir-biriga teng, shuning uchun o'rniga qo'yib ketyapman. Teng 25 izosi 3 bo'ladi. Bu yerda endi izosi 3 larni qisqartiraverasiz. 4 bu yoqqa ko'paytma o'tgan vaqtda a kvadratingiz 100 ga teng bo'ladi. A ning qiymati 10 chiqadi. Demak, perimetri 30. 10. Demak, perimetri 30. Tushunarli bo'ldimi? Xo'p, keyingi masalamiz 30-si. Tomonlari bor 5, 8, burchagi ham bor ekan. 3 burchakning yuzasini toping deyapti. Topa olamizmi? Bitta chiqadi, to'g'rimi? Qaysi formula edi? S teng 1 taqsim 2 AB sinus alfa. Mana shu alfa necha gradus bo'lsa ma'nosini yo'qotadi, nima deysiz? 90 gradus bo'lsa nimaga? 1 ga teng bo'lsa mayli, mumkin-ku. 180 gradus bo'lsa yo'qotadi. Chunki 3 burchak ichki burchaklar yig'indisi 180 gradus o'ziga tengda, u 180 gradus mumkin emas. To'g'rimi? Yoki qanaqa burchak bo'lishi mumkin? Yo'qotish uchun. O'ylaylar qani? 1 gradus bo'lsa mumkinmi shu joyi? Bo'ladi, bo'ladi. 0.1 gradus bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi. 0 bo'lishi mumkin emas ekan. Tushunarli? Mana shu joyga e'tibor berasiz. Aniqlanish sohalari ham bo'ladi buni hattoki. Yo, 0 chiqadi-yu, lekin 3 burchak 0 gradus bo'lmaydi-ku. To'g'rimi? Shu taraf ham bo'ladi. Xo'p, gap qiymatga emas. 30-masala demak bittaga chiqar ekan. 31-masala. Tomoni bor 12 ildizosi 2, tomoni bor 4, orasidagi burchak 45 gradus. Bu ham nimada? O'sha formuladan chiqadi, o'sha hozirgi formuladan chiqadi. 33-misol. 32 ham shu ekan. 33. Uch burchak yuzasi kerak. Nima qilishimiz kerak bo'ladi? Marhamat, fikr qiling. Nima qilish? 60 qarshisidagi deyilmaydi. 60 gradusda qo'shni burchak, ha. Qo'shni burchagini topa olasiz 120 gradus, keyin s teng 1 taqsim 2 6 bilan 8 va sinus 120 gradusga qo'yib yorish kerak bo'ladi. Chiqib keladi. Sinus 120 gradusga qiymatini faqat topib qo'yishingiz yetarli hisoblanadi. Tushunarli? Bitta ish qo'shilyapti-da. Bir dona ish qo'shilyapti. 60 gradusni beryapti. Qanaqadir qiyinroq misollar ko'rsatyapti, lekin aslida qiyin emas. Yondagi burchakni topib qo'yasiz bo'ldi. Va formulaga qo'yib yorish kerak. Keyingi masalamiz 34-si. Bu yaxshiroq masala o'xshayapti. Qora uchburchak yuzasi, shaqlangan uchburchak yuzasi kerak ekanda. Xo'p, kimga qanday takliflar bor, marhamat? O'ylaysizlar qani? Nima qilish kerak? Nima qilish kerak? Mana bu joylarnimi? Ha, to'g'ri. Chunki bizaga uchburchakning yuzasini topish uchun yo mana bu uchburchakda bu tomoni kerak bo'ladi, yoki ikkita tomonni, berilgan tomonni orasidagi burchak kerak bo'ladi. To'g'rimi? Bu burchakni topish osonroq, chunki mana bu yerda bekorga bermagan. Mana bu burchakni. Xo'p, 5, 6 buni topa olamiz. Chunki sinus alfasini topamiz. Bu alfa bo'lsa, bu ham nimada? Alfa. Xullas, mana shu s topish kerak. S kvadrat teng 6 kvadrat qo'shilgan 5 kvadrat. S kvadrat teng 36 qo'shilgan 25. Demak, yig'indisi
61. S qiymati ilzosti 61. Ilzosti 61 chiqdi. Endi sinus alfa degani nima degani? Mana shu oq uchburchak uchun. Demak, alfamiz, sinus alfamizning qiymati qarshidagi 5 ni gipotenuza ilzosti 61 ga nisbati bo'ladi. Endi bu uchburchak yuzasini bemalol topsangiz bo'ladi. Chunki vertikal burchaklardan. Xossa borki, vertikal burchaklar o'zaro teng deydi. S shtrixlangan uchburchak yuzasi 1 taqsim 2 ko'paytirilgan 5 12 ko'paytirilgan sinus alfa bo'ladi, lekin uni o'rniga buni qo'yib ketasiz. 5 taqsim ilzosti 61. Buni arifmetikasini qilib olsangiz bo'ldi. Tushunarli? Kimga qanday savollar bor mana shu masala bo'yicha? Bitta burchak kirita oldik, gipotenuzani topa oldik. Keyin nima qildik? O'sha sinusni topdik, chunki uchburchakning yuzasi sinus alfaga qaratilgan. Savollar bormi? 35 ta olamizmi?